Demek madde muayyen kimyavi tertipliğe ihe bulguyan mürekkep sistem madde batalik. Madde hiç türlü bulundu? Hani efendim madde var? Mürekkep. Adli maddeler için hiç türlü bulduk? Bir tane kalmaz. İkiye çıkaralım. Metallar. Ve metallar. Demek bunlar da fizik ve kimyavi hastalar cihazdan iki türlü buluyor biz adli maddeler. Yani fizik hastalarla diyende birinci önünde elektr. Yaxşı. Yaman. Tamam. Issiqlik o'tkazuvchanlik. Yaxshi, yomon. Metal yaltiroqligi bor, yo'q. Ba'zi metallarda metal yaltiroqligiga o'xshagan yaltiroqlik bor, masalan, grafit. Grafitda yaltiroqlik bor. Lekin bu degani u metal degani emas. Ya'ni elektr tok o'tkazuvchanligi ham bor, lekin metal emas. Ba'zi metallarda metal emaslik xossalari ham bor. Ya'ni elektr tok o'tkazuvchanligi juda yomon bo'lgan metallar bor. Bu nisbiy ajratish. Ya'ni metal, metal emas deb ajratish nisbiy. Mutlaq metal yoki mutlaq metal emas emas. Tushunarlimi? Metallik xossalari yuqori bo'lgan oddiy moddalar. Metal deymiz, metal emaslik xossalari yuqori bo'lgan oddiy moddalarni metal emas deb aytamiz. Bundan tashqari, demak, bolg'alanuvchanlik metallarga xosa, ya'ni qayishqoqlik, elastiklik degan narsa bor. Ya'ni qattiq jismlar zarba berilganda shakli o'zgaradi. Metal masalarda ular qolsa yo'q. Ular maydalanib ketadi, mo'l bo'ladi. Amorf yoki holatda bo'ladi, yoki kristall yoki amorf. Kimyoviy reaksiyalarda, ya'ni kimyoviy xossasi metallar asosan qaytaruvchi bo'ladi, ya'ni elektron beruvchi bo'ladi. Metal masalar asosan oksidlovchi bo'ladi, ya'ni elektron oluvchi. To'g'rimi? Mana shu xossalarga qarab, demak, oddiy moddalarni ikkita asosiy sinfga bo'lish mumkin. Murakkab moddalarni ham sinfga bo'layotganda nima dedik? Noorganik. Organik. E'tibor bering. Noorganik, organik. Organik so'zining ma'nosi o'zi organizmda uchraydigan moddalardan kelib chiqadi. Demak, noorganik moddalar organizmda uchraydigan moddalar bo'lishi kerak. Shunaqa bo'lishi kerak? Yo'q, indus yo'q. Suv. Qanaqa qaysi biriga keladi? Noorganikmi, organikmi? Organik. Noorganik. Organizmni tushunmaydimi? Organik deb. O'rta vazndagi va o'rtacha odamning 70% suv. Demak, organik bo'lishi kerak. To'g'rimi? Chunki oksid tovud organizmni tushiradi, boshqa narsa tushiradi. Neytral masalan. Oksid tovud suv, metan. Organikmi, noorganikmi? Organik. Organik. Organik deb nima? Tabiiy gazga yashamasdan so'zini zavqli. Tabiiy bomba bo'ladi. Mom. Bunaqa sinflashchi moddalarni sinflanishdi. Bu Berzelius taklif qilgan organik, moddalarni alohida ajratib organik kimyo fanini fan sifatida kiritgan Berzelius tarixidan keyin o'zgargan. Lekin termin o'zgarmay qolgan. Aslida bu 1800-yillarda Yevropada emas, 1100-yillarda bizning yurtimizdagi olimlar o'sha sinflab qo'ygandi. Masalan, Ibn Sino bilan Beruniy moddalarni 3 ta turga bo'lgan. Yer moddalari, ya'ni minerallar, mineral moddalar, tuproq moddalari, hayvon moddalari va o'simlik moddalariga bo'lgan. Ya'ni shifobaxsh dorilarni mana shu uchalasidan olishni taklif qilishgan. Ya'ni sinflashganda alohida kitoblar yozilgan, alohida mineralogiya degan kitob yozilgan, katta ensiklopediya bu. Ha? Arabchasi juda ham uzoq, o'zbekchaga tarjima jahon tiliga tarjima qilingan mineralogiya kitobi. Ana o'sha yerda aytib qo'yapti, tuproq moddalari, hayvon, o'simlik. Shuni olyaptida yevropaliklar. Juda o'g'ri bo'lishadi ular. O'g'irlik qilishadi. Hayvon bilan o'simlik bu tirik organizm. Tuproq bu o'lik tabiat deydi.
undagi tirik moddalarni alohida ajratib oladi, tirik organizmlarni ajratib oladi. Shunday qilib, tirik organizm moddalari, organik moddalar va o'lik tabiat moddalari noorganik deb turib, lotincha nom bilan o'zlaricha ringlar qo'yishdi. O'zlariniki qilib olyapti. Siz bilib qo'yish kerakki, bu narsa 10-11 asrlarda bizning ajdodlarimiz sinflab qo'ygan narsa, moddalarni mana shunday anorganik va organik moddalarga sinflanchi. Xo'p, nima degani organik? Organik moddalarga birinchi ta'rif berib olsak, shundan tashqari barcha moddalar noorganik bo'lib ketaveradi-da. Organik modda deb turib, boshida hali Yevropada shunaqa bir vaziyat bo'lib qolganki, xudo sizlik uyg'onish davriga kelib, uyg'onish biz dinga haliginaqa bo'lib, din bu og'uygan, dinga bir haliga biz mahkum bo'lib, biz uxlab yotgan ekanmiz ilm fanidan. Biz dindan voz kechamiz, monarxiyadan voz kechamiz, katolik hali cherkovdan voz kechamiz deb turib, hali buntovka qilishadi. Revolyutsiya. Shu revolyutsiyada birinchi Fransiyadan boshlangan, dastlabki respublika Fransiya. Shu uyg'onish davri boshlangan. Ularning nazarida biz uyg'ondik deydi. Xudoni tamomiy qo'yishadi. Ateizm kuchayib ketishadi. Dindan uzoqqa o'tib ketish boshlanadi. Chunki ularda din o'zi noto'g'ri din edi-da. Shuning uchun ular bezib ketgan. Aslida islom dinida unaqa emas. Islom dini kelgan paytda rivojlangan. Qayerga borgan bo'lsa islom dini, o'sha davlat rivojlanadi. Masalan, Arabistonda qo'yboqar sahroyi arablarida islom dini kelganiga butun dunyo bo'lsa-chi, butun sivilizatsiya Iroq akademiyasi, katta Kufa, katta markazlar bo'lgan, faqat islomiy fanlar markazi emas. Dunyo fanlar markaziga aylangan o'sha yerda. Undan keyin sekin-sekin bizning yurtlarimizga ko'chdi Mavron Nahrida. Qanaqa katta-katta olimlar yetishib chiqqan. O'sha dinni mahkam ushlagani uchun, to'g'ri dinni mahkam ushlagani uchun. Anarlarda o'zgarib ketgani uchun o'zlarining xohishiga ko'ra hali o'zgartirish qolgan. Qarasa odamlar aravacha yaptimi, bo'ldi, arab xalq. Bitta gunoh kelyaptimi, o'z zaks qilish kerakmi, o'z uchib tashlaymiz. Gunoh kelyapti-da cherkovga kelib, haliga patriarxmi nima deydi? Cherkovdagi otam deydi, gunoh qo'ydim deb setkan orqasidan gapiradi. Bo'pti, 3 tanga haliga sadaqa qilib qo'yib, men seni gunohingni tangidan o'rtasida men seni gunohingni o'taman, tangi nomida. Bittali 3 tangani cherkovga tashlaydimi? U xursand. Men gunohim tozalandi deb xursand. Aslında cherkov mazza qilib cho'ntagiga ishlayapti. Mana shuni qilib qirol bilan kelishib olib, cherkov boshqaradi. Jichi aqli chiqib qolsa, shart kallasini o'qitib yuboradi. Hammani oldiga olib chiqib, Galileo Galilei quyosh yer atrofida emas, yer quyosh atrofida aylanadi, geletsentrik markaz bu dunyo deb aytgani uchun sen shaytonsan deb o't yoqishib, Galileo Galilei yoqishadi. Shayton. Bilasizmi? O'zini haligina pastga to'g'ri kelmasmi shu shayton? To'g'ri kelib qolsa cho'ntagiga maslahat, to'g'ri kelib qolsa zo'r bu xudoga yopamdan. Xo'p, xo'p ketolganda din shuncha o'zgarib ketgan. Shuning uchun olimlar ilm nimalari kuchaygan. Dindan bezor bo'ldi. Bezor bo'lib keyin uyg'ondik. Uyg'onish davriga o'tgandan keyin xudodan umuman teskari bo'lib ketdi. Shunday bu darajaga borib ketadiki, fanga kimdir xudo yoki ilohiy degan so'zlar kirsa, eshitib qolishmaydi, anglaysiz o'zi. Hozir ham borasiz masalan, Yevropada. Fan degan gapni qo'yib, xudodan gapirma deydi. Xaos ko'ryapsizmi? Haliginaqa butun olamni boshqaradigan oliy ong borligiga hali ham ishonasanmi deydi bir-biriga qarab turib. Bu inson bilan gaplashadi. Bu sekerey desa, men hali ham shubhalanaman. Ale, fan, shunaqa deng materializmga o'tib ketib qolishganda. Xullas shu darajada bo'ladiki, lekin organik moddalarni ba'zi olimlar sintez qila olmaydi o'sha paytda. Shunday moddalarniki sintez qila olmaydi, lekin organizmda bor. Organizmda millisekundlarda sintez bo'ladi, lekin siz sintez qilaman desangiz, oylab, balki yillab vaqt ketadi. Masalan, insulin oqsilni olaydi, oshqozon osti bezida va yerga sarlovchalarda sintez bo'ladi. Qoningizda uglevod miqdori ma'lum bir miqdordan oshishi bilan, ma'lum retseptorlar miyaga sen
analizi, yani signal beradi. Bu gipofiz epifiz bezlariga signal beradi. Darrov qonga kerakli gormon ishlab chiqariladi. U gormon borib turib oshqozon osti bezi degan yog'ochalarni qo'zg'atadi. Millisekundlarda insulin sintez bo'lib turib qonga o'tyapti-da, qondagi insulinni reseptorlar tanib, hujayradagi reseptorlar tanib turib, insulin keldi. Demak, uglevod ko'pagan. Hujayralar uglevodlar so'rishtiradi. Hamma uglevod so'rishni boshlaydi, shundan qondagi uglevod me'yoriga keladi. Bu qancha sekundlarda sintez bo'lyapti? Qancha sekundlarda reaksiya ketyapti? Aslida insulin oqsilda nechta aminokislota bor? 20. Nechta? 20 bitta aminokislota. Yana hammasi qanaqa fazoviziyamiyada D fazoviziyamiyasida alfa aminokislota yana tartibi bir xil. Dunyodagi hamma insonning insulin sintez hali anastatikum sintezi bir xil. Qaysi hayvonga o'xshab ketadi insulinni? Maymunga o'xshaydi. Maymundan ham foydalanishadi. Lekin shu bitta insulin oqsilini sintez qilish uchun kimyogerlar 11 yil vaqtini sarflash kerak ekan. Millisekundlarda sintez bo'ladigan reaksiyalar. Keyin olimlar nima dedi? Shunaqa narsalarni ko'rib turib, bu dedi ilohiy kuch desa, yana haligi eshitmaydi-da. Hayotiy kuch bilan sintez bo'ladigan moddalar. Vitalizm nazariyasi kelib chiqdi. Vita hayot, lizis kuch. Vitalistik nazariya. Shuni tarafdorlari bu organik moddalar, buni faqat vitalistik kuch sintez qiladi xolos. Biz sintez qilmaymiz. Biz sintez qiladiganimiz bu noorganik moddalar deb aytiladi. Keyinchalik birinchi o'sha gapda aytgan kim aytdi bu gapda? Vitalistik nazariyani Berzelius aytdimi? Berzelius shogirdi Wöhler Grumetov ayog'iga boqdi. Ustoz adashyapsiz, men asosan sintez qildim endi. Undan keyin boshlandi sintez qilishlar, butler shakar moddasini sintez qo'ydi, ha? Organik moddalar sintez bo'lgandan keyin endi Berzelius o'lan qoldi, to'xtadi. Buni vitalistik kuch bilan sintez bo'ladi desam bo'lmas ekan. Ta'rifni o'zgartiramiz. Qarsa hammasini birikmalar uglerodmi? Ya'ni uglerod zanjiri, asosiy sklet uglerod. Demak, organik moddalar dedi, nom qoldi. Ta'rif o'zgaryapti. Organik moddalar uglerod skeleti asosidagi birikmalar. Ta'riflaydi bor. Uglerodda birikmalar. Lekin uglerodda hamma birikmalar ham organik emas. Sigazi, karbonat angidrid, karbonat kislotasi, karbonat tuzlari, ular noorganik moddalar. Ba'zi moddalarda chalkashib qolsa, masalan, sianid kislotasi noorganik, organik. Organik ham bor. Organik deganlar ham bor. Bilasizmi? Mutlaq ajratish qiyin. Uglerod skeleti deyapti, ya'ni uglerod o'zi bilan o'zi bog'lanib, yana birikmalar hosil qilib, ma'lum bir sinf hosil qiladigan sinfini organik deymiz. Karbonat angidridda uglerod kislorod bilan birikkan xolos. Ikkita kislorod bilan, kislotasida bitta kislorod bilan birikkan xolos. Uni organik deb bo'lmaydi. Lekin organizmda hosil bo'ladi tirikligi. Bu dunyoda moddalarni tirik organizmda uchraydi yoki uchramaydi ajratish juda ham qiyin narsa. Shunday moddalar borki, inson uchun zahar. Shu odam o'ldiradi, lekin shu zahar qaysi o'simlikda hosil bo'ladi? Qaysi hayvonda, qaysi organizmda hosil bo'ladi? Shu zahar. Organizm uchramasi kerak bu narsa. Lekin qaysi organizmda uchraydi? Og'ir metallar bor. Organizmga tushsa, kanserogen, yerni o'zgartiruvchi, rak hosil qiluvchi, cho'kinda hosil qiluvchi, shlak hosil qiluvchi og'ir metallar bor. Shu og'ir metallarni yeb kun ko'radigan bakteriyalar bor. Bilasizmi? Mutlaq ajratib bo'lmaydi mana organizmga uchraydi deb tushunadi. Shu narsani tushunib olish kerakki, davriy sistemadagi 118 elementdan faqat uglerodni birikmalar organik moddalar, qolgan 117 element birikmalar noorganik moddalar. Hozircha ajratishimiz shu. Tushunarlimi? Xo'p. Metal metanoslarga o'tdik. Adashmasam. Davriy qonunni o'rgatganda metal massalari, metanosil massalari deb turib ajratib yoki kristal majralarni o'rgatganda metal massalar ikki xil kristal majra hisoblanadi. Atom, nuklear kristal majra, metallar faqat metal kristal majra hisoblanadi deb turib, endi ularni masalan ko'rdik. Noorganik birikmalarni o'rganayotgan paytda ba'zi metallar va metal massalarni hosillarini o'rganamiz. Ya'ni kimyoviy hosillar shu paytgacha fizik hosillarni o'rgandik. To'g'rimi? Agregat holati, suyuqlar temperaturasi, teng suyuqlar o'lchamligi, shunaqa narsalar fizik hosillar. Shuning uchun biz monomerlarni o'rganmasdan birdaniga
inorganik moddalarga saqlab o'tib ketayotganimizda hayron bo'lmasligingiz kerak. Shu inorganik qarasasini tanlagan kapitda metallar, metal maslar, oddiy moddalarni o'rganamiz. Demak, bizning mavzuyimiz, bugungi mavzuyimiz inorganik moddalar. Murakkab moddalar deb o'tirmasdan inorganik birikmalar deymiz. Birikma deganda murakkab modda tushuniladi. Ya'ni ikkita yoki noshib element atomlarining birikishidan hosil bo'lgan murakkab moddalar, birikmalar. To'g'rimi? Hech qachon metal maslar birikma yoki metallar birikma deb bo'lmaydi. Bular birikma emas. Bular birikish reaksiyasidan hosil bo'lmagan. Xo'p, noorganik birikmalarni asosan suv tipidagi moddalar deb qarash mumkin. O'zi bu tipga o'xshatish organik birikmalar tuzilish nazariyasi yaratilishidan sal oldinroq taklif qilingan. Tiplar nazariyasi. Organik moddalarni metan tipidagi moddalar deb taklif qilishgan. Ya'ni CH4. Bitta vodorod o'rniga yana bitta shundayroq CH3 dan qo'shib qo'ysangiz, yana bitta buni. Yana CH3 dan qo'shib qo'ysangiz, propan bo'lib qoladi. Keta oladi. Ha? Yoki etanga bitta vodorod o'rniga OH qo'shib qo'ysangiz, etil spirt etanol. Metandan hosil bo'ladigan moddalar. Metan tipidagi moddalar deb aytiladi. Xuddi shunday amiak tipidagi moddalar degan. NH3. Ha? Bitta vodorod o'rniga CH3 qo'shib qo'ysangiz, metil amin. Lekin bu narsa muammo, qarang. Bu nazariya muammoli nazariyada, keyinchalik rivojlanmaganining sababi masalan metil amin deylik. Formulasi qanaqa bo'ladi? NH3+NH2. Azot jihatdan olsak, amiak tipidagi modda deymiz. Uglerod jihatdan olsak, metan tipidagi modda. Muammomi? Qaysi biri? Qaysi biri sinfga kiradi? Muammo. Shuncha rivojlanmay qolgan bu. Organik birikma tuzilish nazariyasi boshlanib ketdi, keyinchalik takomillashib, ancha puxta nazariyaga aylangan. Buni organik birikmalarda o'rganish davomida ko'rib chiqamiz. Endi noorganik moddalar suv tipidagi moddalar deyishimga sabab farqlash uchun, ajratish uchun va sinflab olish uchun kerak. Lekin aynan suvdan hosil bo'lgan degani emas. Suvni biz H desak bo'ladimi? Non. Nima bu? Vodorod elementining kislorodli birikmasi. Vodorodning o'rniga boshqa elementlarni qo'ysak nima bo'ladi? Oksid bo'ladi. To'g'rimi? Ya'ni element X, O, Y. Har qanday elementni kislorodli birikmasini oksid deb ataymiz. Qayerda kislorodli? Oksidlar orasida ikki bo'lgan kislorodli. Minus 1 bo'lsa oksid emas. Peroksid. Plus 2 bo'lsa-chi? Oksid emas. Faqat fotol bilan plus 2 bo'ladi, kislorod. Kislorod tariqda bo'ladi. Oksidga kirmaydi. Faqat oksidlar darajasi minus 2 bo'lgan. Ha? Birikmasi elementi. Endi xuddi shu HOHni bitta vodorod o'rniga metal qo'yib qo'ysak. Ishqol. Ha? Nima bo'ladi? Asos deymiz. Bitta vodorod o'rniga metal qo'yib qo'ydik mana OH. Metalning valentligi har xil bo'lishi mumkin, bir valentlik bo'lsa bitta metal OH bo'ladi. Ha? Ikki valentlik bo'lsa OH ikkita va hokazo. Mana bu X bu metalning valentligi. Endi vodorod joyida tursin-da OH anionni o'rniga boshqa anion qo'yib qo'yaylik. Nima bo'ladi? Kislotami? Endi vodorod o'rniga metal, OH o'rniga boshqa anionni qo'ysak nima bo'ladi? Metal Y anion X bo'ladi. Tuzlar. Ana. Noorganik birikmalarning eng asosiy 4 sinfi. Oksidlar, asoslar, kislotalar, tuzlar. Suv tipidagi moddalar. Noorganik birikmalar boshqa sinflari ham bor. Bu asosiy sinflar hisoblanadi. Ha? Asosiy sinflar. Boshqa sinflari, masalan, hozirgi aytgandek peroksidlar. Oksidga kirmayapti. Kislorodning oksid darajasi minus 1. To'g'rimi? Peroksid. Yoki uglerodni metallar bilan birikmalar, karbidlar.
Metal ve kislota qoldig'idan tashkil topgan birikma. Mana buni kislota qoldig'i deymiz, anionni. Ha? Kvadratni o'rtasida kislotadan qoldig' bo'ladi. Kislota qoldig'. Metal va kislota qoldig'idan tashkil topgan bo'lsa tuz deydi. Metal gidridlarni tuzam deb o'qing. Demak, bu aloqadasin. Faqat organikning asosiy sinflariga mana shuna qoldi. Bundan boshqa sinf yo'q degan emas. Shuni aytmoqchiman. Boshqa sinflar ham bor. Tushunarlimi? Demak, birinchi bugungi mavzuyimiz oksidlar. Ko'chirasizmi yoki chatmasmi? Chatmasa, shuni olasiz. Monoxid sxemasi bilasizlar. Soz sxemani bu tushuntirish uchun olib kelish uchun. Xo'p. Yozamiz tarixni. Oksidlar. Oksidlanish darajasi minus 2 bo'lgan kislorod. 1. Oksidlanish darajasi minus 2 bo'lgan kislorod tutuvchi binar birikmalar. Qara, oksidlanish darajasi minus 2 bo'lgan kislorod tutuvchi binar birikmalar. Tushunarlimi? Nima tushunarli bo'ladi? Binar birikmalar. Ikkita. Ha? Kitobda ta'rif osonroq qilib berib qo'ygan. 7-sinf bolasi uchun-da u ta'rif. 7-sinf bolasi uchun soddaroq ta'rif. Bir kislorod bo'lgan elementni tashkil topgan birikma. Binar birikma deb elementdan tashkil topgan birikmalar deb aytilyapti. Faqatgina oksidlar asosiy sinfga kiradi. To'g'ri. Metal maslarning vodorodli birikmalari ba'zilar kislota bo'ladi, kislotalar sinfiga kiradi. Binar, lekin binar birikmalarning mana bu 4 ta sinfga kirmaydigan sinflari, gidrid, silitsit, karbid hammasi binar birikmalar degan sinfga kiradi. Tushunarlimi? Organik moddalarning binar birikmalar sinfiga kiradi. Xo'p, oksidlar umumiy holatda biz element X, O, Y deymiz. Umumiy holatda. Bularni kimyoviy xossasiga ko'ra, ya'ni reaksion qobiliyatiga ko'ra biz 4 ta sinfga ajratamiz. Ya'ni aslida kelinglar kelishib olaylik. Har bitta darsimizni mana shu 4 ta sinfda o'rganayotgan darsimizni reja qilib bo'lib olamiz. Demak, birinchisi ta'rif, oksidlarga ta'rif yozdik. İkincisi sınıflanış. Sınıflanışı. Üçüncüsü nomenklaturası, yani nomlanışı. Ha? Dördüncüsü alınışı, ha? Beşincisi fizik hassaları, altıncısı kimyavi hassaları, yedincisi işletilişi, yani başka hareket, düşünce malumatlar. Ne desek, ha? Reja bozuldu. Demek tarif etti, şimdi sınıflanışı da. Har qanday kimyoviy moddalarda noorganik birikmalarda ikki xil xossasi bor. Qaysi xossalar? Yo'q. Kislota kimyoviy ikki xil xossasi. Kislota asosi. Esingizda tutadigan qonunda oddiy moddalarni sinflayotganda metal mas deb sinfladik. Murakkab moddalarni xossalarini o'rganayotganda kimyoviy xossalarni asosli va kislotali xossasi deb. To'g'rimi? Demak, anorganik moddalar ikkita guruhga bo'linar ekan. Asoslar kislotalarga. Oksidlar xuddi shu reaksion qobiliyatiga ko'ra, demak, to'rtta sinfga bo'linyapti. Asosli oksid, ha? Kislotali, endi kislotali deb to'g'ri. Endi shunday oksidlar borki,
هم کیستاتر داره ریسی کشوره هم اساس داره ریسی کشوره هم فورد اکسیدلر و ایکل اصلاح هم ریسی کشمیدگم بی طرف یاکی این دیفرین اکسیدلر که بودیم بزرگی دمی جدبال رو میاند که باید بیتن از اگه کردیک میت اگر ایمینت نه تحت برکامه هیچ مبنی اجرت نمیگم بوسه بو اساس خاصی دیگه بگم میتال در دیگه دارم؟ نه ویدیو نه هیچ مبنی اجرت نمیگم نه در هیچ تسته اجرت نمیگم اساس خاصی منشو میتال در نه اکسید لر اساس دی اکسید دیگه را باید اجرت بالش هسته نه؟ همه از نیم بیرمه گنه در جدبال بعض لر در نشان یعنی در یومالا بنا بیرمه میتال در یارم دایره گاب کنیم بلار هم فوتر بلار من حاصل کنیم اکسیدلر هم فوتر اکسیدلر متاللر اوچ خل اکسید حاصل کلا آلرگن اساسلی هم فوتر کسلتالی هم حاصل کلا لیکن متال مثلا فقط کسلتالی یا که اندرگن حاصل کلا هم فوتر هم حاصل کلا میدولار اساسلی هم حاصل کلا چون متال مثلا من بلا تور برچک که آب کنیم متال مثلا اکسیدلر اکسیدلر کسلتالی اکسیدلر بعضیلر بار اندیکن بازید مثال اوچون باشر من شو اکسیدلرن هم اصلا اچونچ دور دیگه اچ دور برنچه اکینچ اچونچ دور دیگه لیمیتلردن خاصه باش ممکن بگیم اکسیدلرن بس سنف لبش دیگه دمک نواد رو دم اکسیدلرن اصلا بگیم که تنس اصلا این اکسیدلرن من خودم بیدرم اولا یعنی گیر آقا هیچ نزگی کنید کسلات وادرود نه اکسید بو سو سودان خاص بودن تو را در بریم مه چون چون سودن هیچ کسی سنف که کرد میگیم چون نه دیگه چون که سر که بوده پخش هم با اساس هم با وادرود هم با کسلات هم با اون دیگه بوده پرسیس بو اکسید مه تو زوب پلاده وادرود کسلات و اساس نه خاص بودن تو رم لیکن تو زن نه چون چون هیچ کسی سنف که کرد میگیم دیگه گلی دو اکسید یو لیتی دم باشه میگیم لیتی اساس نیو اکسید تیب الوالنتیک فقط بیت در اکسید با بیریدی آنه جمالا خواب کنید خانه خواب اکسید اگن آن فوتر اکسید اگن بیریدی هم بودگر مثلا اینکه نمای خود اگن فقط اکی والنتی بولاده اون اگن بور اکسید خانه اگن دور بچه اگن دمه اکسا در بیگه کرد بور اچ والنتیک او اوگلی رود نه اکتا اکسید با اکی اکسید من اگن بگیرده یعنی اس گازه اکسا داره دارم پیشکار دارم به ایسی کشمه ها پیشکار داره اکسا سه بار اون با انا ارگانیک ماده حاصل بولد نتری فرمیت حاصل بولد پیشکار داره اکسا سه جده هم قیم بکن حاصل بولد اولی رو تو تور اکسید بار بو کسلا داری یک رده خب ازوت ازوت تا بیشت اکسید بار بر اکی اوچ تو بیشت اکسید بار ازوت بر اکسید و ایکی اکسید ایندیفرینت که کرد اوچ اکسید کسلا داری که کرد تور اکسیدن بعضی لر ایتاده ایندیفرینت دیده بعضی لر ایتاده کسلا داری که کرد ایندیفرینت دیده گرده از اون تو بیرده پلوس تور اکسانش درجه است که پلوس تور اکسانش درجه است که ایگه بگن کسلا تاسی یوک دیده یعنی نیتریت کسلا تاسی در پلوس اوچ نیتریت کسلا تاسی در پلوس بیش نیترات کسلاتا دا بنده بعضیلر پلوس 4 دیدی؟ یا نیترات کسلاتا دا پلوس 5 ولی چی دور؟ خب نه درجه پلوس 5 خب ا کسلاتالی اکسید دیگنلار ازوتور اکسید کسلاتالی اکسید دیگنلار اشغال نه رسید که چون نیترات من اینکه کسلاتالا خاص جزلارن خاص بولشی نه ایچا لیکن کبرا مومت اندیفرین دیگنلار کبرا قالب را چکار چون که حقیقتا ازوت پلوس تور اکسان درجهلی کسلاتاسی یوغ در او چهار من ریزه کرشه بیو که اصول من ریزه کرشه کسلاتالر رو خاصه پلشه او اکسان چکایت در ریزه اکسانسی یکی بیو کنه کسلاتا اساس ریزه اکسانس یعنی کسلاتا بزن اساس ریزه کرشمه یک در بیو اکسید رو چونه قایت در روچه ریزه کرشه چون اینجا اونو اندیفرینت یک رو تکرانس و ازاد بیش اکسیده بو کسلاتالی اکسیده
Yani bu işgallerden, esaslarla reisiye girişip tuz hası kılalım. Nima uchun kislota deyapmiz? Bu asos bilan raisga kirishgan uchun kislota. Nima uchun buni asos deyapmiz? Kislota bilan raisga kirishgan uchun. Qarama-qarshi bir bo'ldi. Ular bir-biridan o'zaro raisga kirisha oladi. Endi amfoter. Endi raisga kirishadi, ular ham raisga kirishadi. Menga farq yo'q. Sen ham davolashadi, sen ham davolashadi. Mana betaraflar umuman kirishmaydi. Kislota bilan asos bilan raisga kirishmaydi. Ha, ular vaqti Xo'p, kislorod o'zini oksid deb, kislorod birikmasi bo'lsa, oksid bo'lmaydi, fotorda kislorod birikmasi oksid demaymiz dedik, kislorod tutadi deb bo'ladi u. Xo'p, neon yo'q, natriy. Natriy oksidi ham asosli oksidga, magniy oksidi ham asosli oksidga kiradi. Alyuminiy oksidi amfoter. Xo'p, kremniy. Kremniy bu Kislotali oksid hosil qiladi. Fosforni ham ikkita oksidi bor. Fosfor 3 va fosfor 5 oksidlar. Ikkalasi ham kislotali oksidga kiradi. Oltingugurtni ikkita oksidi bor. Oltingugurt 4 oksidi va oltingugurt 6 oksidi bor. Ikkalasi ham kislotali kiradi. Xlorni 4 oksidi bor. Xlor 1, 3, 5, 7. Hammasi kislotali. Xlor 1 oksidi, xlor 3 oksidi, xlor 5 oksidi, va xlor 7 oksidi. Argonni oksidi yo'q, ya'ni birikmasi yo'q. Xo'p. Xo'p, 4-chi davrga o'tdik. Kalsiy. Kalsiy oksidlari asosiy oksidlar. Umuman o'zi S elementlari oksidlari bor-ku, hammasi. Bitta belgili amfoter qolasi. Qolgan hamma metallar, mana ishqorli metallar dedik, kuchli asos asosiga ega va ishqorli metallar asos. Demak, kalsiyning pasi hammasi asosli oksid, stronsiy bari radiy. Kaliy pasi, rubidiy, sezi, fransiy asosli oksid, ularni yozamiz. Mana shu ikkalasini misolda qolgan ketdi. Tushunarlimi? Xo'p, D elementlaridan skandiy oksid. Skandiy 3 valentli oksidi asos. Amfoter nima qiyo? O titan. Titan 2 oksidi bor. Titan 2 va titan 4 oksidi bor. Titan 2 oksidi titan 2 oksidi asosli. Titan 4 oksidi amfoter. Xo'p, undan keyingisi vanadiy. Vanadiyda 3 oksidi bor, bu amfoter. Lekin vanadiyda 5 oksidi bor, kislotali. Vanadat kislotasi masalan, ma'nosi yo'q 5 oksid. Ha? Xo'p. Keyingisi xrom. Xromda 3 ta oksidi bor. 2, 3, 6 valentli oksidlar. 2 valentligi asos asosiga. Xrom 2 oksidi. 3 valentligi amfoter. 6 valentligi kislota. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, agar valentligi o'zgaruvchan bo'lsa, valentlik oshib borgan sari asos xossa kamayib, kislota xossasi ortib boryapti. Asosan asos xossasiga ega bo'lganlar kichik valentligi 3 o'rnidan kichkinalar asos xossasiga ega. 3, 4 valentliklar, ba'zi 2 valentlik belgili, ha? Bu endi metallni o'zini xossasiga bog'liq. Bo'lgan oksidlar amfoter bo'lyapti. Endi 4 dan yuqori bo'lib ketsa, metallni oksid deyapti. Kislotali bo'lib ketdi. Demak, valentlikka oksidlar darajasiga bog'liq kislota asos xossa. Bu narsa marginesda yana ham yaqinroq ko'rinadi. Marginesni qarang deb keyingisi. Margines 2 va 3 valentli oksidlari asos. Ha? 4 valentli oksidi bor. Bu amfoter. 6 va 7 valentli oksidlari kislotali. Tushunarlimi? Demak, valentlik ortib borgan sari oksidlar kislotali xossa ortadi, asos xossa kamayadi.
O, keyingisi temir. Temirdan 2 valentlisi. Asos xossasiga ega 3 valentlisi. Hozir xossasiga ega. Ba'zi temir 3 valentli birikmalari bor. Asos planida esa kirish oladi. Feritlar, feritlar hozir bor. O, kobaltdan bu shunaqa nikeldan bu shunaqa mis. İkide oksidi var, ikidesi hem asas. Asas diye oksidi. Şimdi ruh, bu bitti. Böyle bir ilham yapalım, yanımızda. Amfoter. Ha? Hop. Galli. Galli oksidi amfoter. Germani oksidi. Kisadar diye girer. Ha? Hop. Mişek. Mişekten fosfor boğuşa 3 ve 5 valentli oksidler fazlalıkları. Bunlar ülken asiyem. Satar. Ve kendisi selen mi? Selen, tembur, paloni, heması. Bunlar şu aldım gibi oluşu bir tane. İşte oksidler var, ülken asiyem. Satar. O, bravo bir kem, bu şuna bak. Hılır oluşu bir tane. Xlor, tutta oksid fazlalıkları, brom, yod, bunlara bu şaka tutta oksid bo'ladi, to'ladasi ham kislotali elektrolit. Mana shunday qilib, demak, oksidlarni sinflab oldik. Ha? Formulasiga sinflab oldik. Mana bu sinflanishi. Demak, indiferentni yodlab olsak, ha? Amfoterni yodlab olsak, asosan kislotalida ajratish oson. Yani metallarniki. Kislotali metallarniki asos. Ha, valentlik yuqori bo'lgan metallarniki kislotali bo'ladi. Hech qachon metallar asosli oksid hosil qilmaydi. Shunchaki bu monomerlar buni yodlab olsak, metallar yo kislotali bo'ladi, yo indiferent bo'ladi. Metallar yo asosli bo'ladi, yo amfoter bo'ladi. Kam holatda, ha? Kislotali oksid ham hosil qiladi. Yodlab olish kerak bo'ladi ajratish uchun. Bu aslida bunu hafızlık edilen adli maddelerde hastalardan gelip çıkayım olur abi. Hop. Yaz oraya. Yaz oraya derken. O kislerden ne yapacak? Hemen kislerden ne yapacak? Kislerden. Krom çok sıkı. Krom altı oksidi. Krom altı oksidi. Krom. Krom altı oksidi. Tovar bo'ladi. Uni itiri, natan, aktiniylar bilan to'l xossani namoyon qilamiz. Bu fili bular hammasi bir xil. Demak, bekana. Ha, bu bo'yicha. Bir valentlar. Shundan keyin to'xtaymiz. Sizlarga yozib turganim tepa chiqib tushay. Agar 4-kurslar